Abi flash'ı kapatsana abi. Haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Bor bo'l dedi qodir Mavlo. Charaqlab nur yondi. Yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun sahiyu samo. Ayrıldı ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi. Olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Temiri diyarı kadimi Mısır, onun yuzudan ustu bir Mısır. Ehromlar tiklandi yuksak betakror. Shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Maya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar. Chekildi devoriy surat naqshlar. So'ng inson nigohini ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun shahrida Sindhu, qadim Hindiston, nahri Hind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi. Tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Huanghe va Yansi ikki suvajlar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashfladi, kitob chop etdi. Kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre Dame hayrat misoli. Bunu direkt çek videoyu YouTube'a. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor. Banasi Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston ruh. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur.
yanada g'arq. Turon beshigida Zartusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal. Ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlemus bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon. G'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dum, Qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikiladi qad. Ki nurunga ko'prik bo'ldi Samarqand. Kunbotar tomon qo'ng'irog'in chalib yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, tilchilar. Barchasin tilagi hamkorlik edi. Murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turon. Abu Nasr Iroq
Nurg'oniy, beruniy donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fiqh kitoblarin nuri shundan taraldi. İlk noda chizig'im, al-jabr ilmim, birinchi globus shunda yalandi. Bu qadim zaminda yuksalgan bilim jumlai jahonga bo'ldi muallim. Divor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi. Yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi sohibqiron Muzaffar Temur. Jaholat lashkarim tormor etdim. Sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdim. Aytdim, qudratimdir faqat adolat. Adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon naslidan Sulton Ulug'bek. Ki olam ko'rmading sulton anindek. Rasad kim bog'lamış zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. To hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ochgani keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq, ikki jahon bo'lmasin. Ikki jahon demakki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi farzona bo'l. Shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqimni barbod qil. Surub doston unutdi bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. İnsonni hur qilib yaratgandir haq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadim. Quyoshga intilgan guldek so'lmadim. Bu orzu Navro'zni dilni uyg'otdi. Vatan hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol. Ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod. Bilim va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda
afsonalar yurtim, ozod hur diyor. Bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzim sayqalim, qadim maroqand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi, tengsiz Registon, sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning egasi, do'stlarni olqishlab